Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun va'daga muvofiq mana yana yig'ildik. Bugun Firuz Anvarbek bilan birgalashib yana sizlarni yangi o'sha mahsulotlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana sizlarning takliflaringizga binoan bugungi ko'rsatuvlarni tayyorladik. Payshanba oqshom rubrikamizga marhamat. Mana dukatli va yong'oq mahsulotlari to'g'risida gapirib o'tmoqchimiz. Chunki bularni tarkibida shunaqa moddalar borki, tabiatda juda kamdan-kam uchraydigan, organizmda juda ko'p ularni yetishmovchilik, ko'p kasalliklarga olib keladi. Mana yong'oq to'g'risida gapirib bersangiz. Yong'oq tarkibi yong'oq moyli mahsulot hisoblanadi. Efir moylarga juda boy, mineralga boy, B guruh vitaminlariga boy bo'lgan mahsulot hisoblanadi va tarkibida undan tashqari sinkka boy bo'lgan Erkeğini erkeğe kıp duradırken sınırki en boy prodükt şu kısaladır. Prostata bezdirken mesela iki tane arsan mazlakatı veremezse bittersi eğer de bu anjir boladırken mesela ikincisi yongov boladır. O şey sınır diken narsa testosteronu aşırı boladırken booster kısalanadır. O şey muskullarını katta kılıçta yam, kimdir bir yağlarını katta kımakçı bosa yam, o şey sportke bağırıp kana kadar o şey ondan rezultat almakçı bosa ve bunu kabul kılıçta. Sınırki yani bitti narsa immunu sistemini yüden mustakamlarda katta rol oynaydı. Bana Covid payetinde hamızı sink qabul qildik. Askar Binka bilan birga uje xalqimiz ham ancha tushunib qoldiki, sink juda ham boyligini va kerakligini. Bundan tashqari mana danaylarimiz bor. Bu yerda olib kelganmiz. Shu danaylarni to'g'risida ham aytib bersak, mana xandom pishda yong'oq mahsulotlari haqida to'g'risida ham ozgina to'xtalib o'tmoqchimiz. Mana qo'limda hozir yer yong'oq. Yer yong'oqning ham tarkibida sink, mikroelementlar, B guruh vitaminlari va flavonoidlar bor. Bundan tashqari yer yong'oqdan yana bilsanglar yog' tayyorlanadi. Araxisovoy maslo deb hammaga ma'lum. Bu ham organizmga foydali tomonlari juda ko'p. Yer yong'og'i ham, lekin yer yong'og'ini iste'mol qilish mavsumlari bor. Yer yong'og'ini faqatgina pishgan paytida ko'proq iste'mol qilish kerak. Eskirgan paytida yeyishni tavsiya qilmayman, chunki yer yong'oq efir nima deydi, yog'lariga efir maslalariga to'ygan holatda bo'lgani uchun o'zidan zahar tez buziladi va o'zidan zahar ishlab chiqariladi. Shuning uchun uni faqat pishgan paytida iste'mol qilish. Yer yong'oqni gematologlar juda yaxshi ko'rishadi. Xom yer yong'oq qovurilmagan bo'lish kerak. O'sha shunaqa kasalliklar borki, odamda qon ko'p ketib qoladigan. Kapillari toksikoz deymiz, viral gof kasalliklari. Shu gematologlarimiz xom holatda davo uchun yer yong'og'ini berishadi. Buni postlog'idagi o'sha qizil postlog'i xom holatda qovurilmagan bo'lsa, yana qaytarib aytaman, qonni ibish sistemasiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi. Kimda o'sha burun qoniydigan, o'sha har xil sal narsa ko'karib qoladigan, shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, bu gematologlarimizni eng yaxshi ko'rgan produktlardan bittasi hisoblanadi. Keyingisi xandom pista. Keyingisi mana xandom pista ham mikroelementlarga, B guruh vitaminlariga, PP guruh vitaminlariga boy bo'lgan mahsulot bo'lib, tarkibida undan tashqari kaliy, magniy, fosfor kabi mikroelementlar bor. Xandom pistani ham juda ko'p foydali tomonlari bor, lekin hazm sistemasiga yaxshi, shuning uchun ertalab ko'pincha erkaklarimiz oshga borishganda, osh yegandan keyin ko'pincha xandom pista ozgina chaqishadi. Xandom pistani shunaqa nimasi borki, hech e'tibor bergan bo'lsanglar, xandom pista chaqqaningizdan keyin nagadir yana chaqqingiz kelaveradi, to'xtagingiz kelmaydi. Chunki buni tarkibida siz endorfinlarni o'sha boy etayotganingizda triptofan deymiz, triptofanni stimulyatorlari bor. Triptofan degani bu serotoninni booster hisoblanadi, ya'ni serotonin shu triptofandan kelib chiqadi, ya'ni o'shani hisobiga foyda bo'ladi. Undan keyin dopamin degan o'sha gormonimiz bor. Bu ikkita gormon juda важный organizm uchun kerakli bo'lgan narsa bo'ladi. Uni tarkibini ham o'sha keltirib chiquvchi
narsalar su imana nimani yong xandon pustan ichida bo'ladi. Ya'ni boshqa ichida eforiya beradi, odamning kayfiyatini oshirib beradi, endorfinlarni stimulyatsiya qilib beradi. Ya'ni rohatlanuvchi va qoniquvchi gormonlarni yaxshi qilib bergani hisobiga odam daje xirg'oya qilib, o'sha chaqib o'tirganda pistada ham, bunda ham shunaqa xususiyat borki, xursand bo'lib kayfiyati oshib ketadi. Demak, o'sha erkaklarda depressiya bo'lgan holatlarda yoki moyilliklari kamayib ketib qolganda, ayniqsa kuyovlarga to'ydan oldin xavotirliklar bo'lganda, imtihonlardan oldin xavotirliklar bo'lganda, yong'oqlarni ikkita o'sha nimani grek yong'og'i bilan birga xandon pistani maslahat beramizki, o'sha miyaning ish qobiliyatini ham yaxshilashga va xotirani yaxshilashga va kayfiyatni yaxshilashga juda ham yaxshi yordam berar ekan. Xandon pistani o'sha kayfiyatni yaxshilashini hisobiga sirkat ritm deydi, ya'ni uyquni ham yaxshilab berar ekan va xotirani ham yaxshilab berar ekan. Keyingisi mana qayerga dunyoga boradigan bo'lsak, bizani ilgari O'zbekistonda yashab ketgan agarda yurtdoshlarimiz bo'lsa, doim bizdan iltimos qilishadi, menga qora turshay olib kelib bering deb. Shu qora turshay to'g'risida aytib bersangiz. Turshayni ham juda foydali komponentlarga boy bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Turshayda eng asosiy, hamma biladi, kaliy. Kaliydan tashqari magniy, fosfor, sink kabi mikroelementlar bor va barcha turdagi vitamin guruhlaridagi mikroelementlar tarkibida bor. Mana kaliyni juda yaxshi xususiyatlari bor. Birinchidan ishtahani sal pasaytiradi agar yeyilganda. Undan tashqari to'q tutadi odamni, tetik tutadi, miya ishlashiga ham yordam beradi, asab tizimiga ham juda yaxshi ta'sir ko'rsatadi va kaliy yurak, значит, miokard, mushak to'qimasiga ham mustahkamlash sifatida mana kaliyni ko'plar nima qiladi? Kaliyin, kaliy kamayib ketibdi deb. Именно motor organimizga ham juda yaxshi foydali. Elektr signallarni yurakdan o'tuvchi elektr signallar bo'ladi. Bularni o'sha kaliy deb aytamiz. Kaliy katta rol o'ynaydi o'sha elektr signallar to'g'ri borishi. Kimda aritmiya bo'ladigan bo'lsa, o'sha ba'zi holatda pacemaker deymiz, o'sha pacemakerni ish faoliyatini pasaygan holatda biz kaliyni doim maslahat beramiz. Kaliy yod deb aytamiz ba'zi holatlarda. Kaliy juda shunaqa kuchli nimasi bor. Endi spermatozoidlarga ham buni ta'sirini aytib ketishim kerak. O'sha uni har xil tashqaridagi bo'ladigan hali yo'lidagi uchiladigan g'ovlarga barriyerlarni aylanib o'tishiga va uzoq payt chidamli o'zini hayotini saqlab qolish uchun kaliyni katta roli o'ynaydi. Keyin gastroenterolog sifatida buni aytmadingiz, o'sha uni ham aytib bering. Ichak motorikasini tezlashtiruvchi mahsulot hisoblanadi. Ko'pincha ich qotishida, qabziyatlarda va gipomotor gastrit holatlarida o't yo'llari diskinesiyasi kabi kasalliklarda o'tni yaxshi ishlab chiqarishiga motorikani kuchaytirish sifatida turshaylardan foydalanishni maslahat beradi. Yana shu o'rinda men aytib ketmoqchiman, nega men qora turshayni ko'rsatyapman? Masalan, bizda yana chiroyli ko'rinadigan ana sariq rangli o'sha bargagimiz bor. Uni bilsanglar kerak, sera deymiz, o'sha serani yoqib turib, oqartirishadi, tozalatishadi, dudlatishadi. Boshqacha aytsa, u dudlangan o'sha narsalarga kiradi. Men oldingi safar dudlangan narsalarni qancha ziyonli to'g'risida aytib bergan edim. O'sha dudlangan sera bu ba'bir o'sha ksenobiotiklarga kiradi, sulfit gruppalarini oshirib, odamda zaharlanish kuchaytirib yuboradi. Qora turshay bo'lsa, bu ichki yurishi, yuragini yaxshilashi, reproduktiv tizimani yaxshilashiga to'g'ridan-to'g'ri javob beradi. Undan keyin signallarni o'sha miyadan kelayotgan signallarni ham, yurakdan kelayotgan signallarni ham kuchaytirib berishga, ya'ni ehtiros past bo'lgan paytda agar buni qabul qiladigan bo'lsak, shu signallarni sezishimiz, ya'ni sezuvchanligimiz kuchayib ketadi. Ayolimizni o'sha ko'rganda yoki o'sha xayolimizga o'sha yaxshi signallar kelib, ko'z bilan ko'rib stimulyatsiya olib, yaxshi xayol, yaxshi fikrlar, yaxshi fantaziyalar kelishiga juda ham katta rol o'ynaydi. Endi keyingi narsamiz, mana gapirib o'tganimiz yo'q, boshqa qilganimiz yo'q. Bizda o'smasa-da ham hozir, lekin respublikamizda qatga borsak, hamma yoqda bor banan. Banan ham bu mahsulot hozir juda keng tarqalgan bo'lib, O'zbekistonda har bir to'ylan dasturxonida bor meva hisoblanadi. Mana bananni tarkibida banan ham turshakka o'xshab, kaliy moddasi juda ko'p miqdorda hisoblanadi bananda. Undan tashqari fosfor, magniy, kalsiy kabi
moddalar ham bananda bor va PP guruh vitaminlari bilan B guruhi hamma vitaminlari banana tarkibida bor. Banan ham reproduktiv tizimaga, erkaklarning muammolari, muammolari bo'lganda kuch beruvchi, to'q tutadigan, immun sistemasini ko'taradigan mahsulotga kiradi va banan lekin yuqori kaloriyaga ega bo'lgan mevalarning ichida eng yuqori kaloriyali meva hisoblanadi. De bir parhezde bunu işletişedi. Sebep şu ki, mesela suşka diyetlerde, diyetlerde kop sporçularımızı azış için kop narsadan vazgeçişedi. Aynısı uglevodlardan vazgeçişedi. Uglevodlardan vazgeçip, mesela işlediğin bosa, trenerovke kıladığın bosa, ula da tez çerçeş halatı bu kaladı. Ula aksillemenem, kompensiyonu kıyanemenem, bir koron açışını başkalarsını tohta tamiydi. Lekin bananı nemu için parhez, mesela kalorisi yukarı bursam, parhez akat kısalınadı. Çünkü ula bitti bananı yevarıp, uşa beymalar, uzdigi bugün, uşa açlığını, yoki uşa akatki bugün talep tohta taliydi. Çünkü daro tüşüp miyenge barıp, doğrudan doğru azı haber ve yana uzoq payt bular trenirovkasini qilish mumkin. Shuni hisobiga yog'larni erishi protsesslarni yaxshilab beradi. Keyin juda yaxshi aytdilar. Spermatologiyada bizda erkaklarni bepishligida bananni hech qachon masalan boshqa produktlar bilan solishtirish mumkin emas. Chunki bu hamma nimadir spermatogeneza ham bo'linish meoz mitoz fazalariga ham meogenez ya'ni yetilish damlanish fazasiga ham juda nima murakkab foydali ta'sir qiladi va erkaklarning bepishligida biz buni qabul qilishni doim maslahat beramiz. Endi sitruslardan bu yerda mana greypfrutimiz bor ekan va nima apelsinlarimiz bor ekan, limonimiz bor ekan. Limonni gapirib o'tirdik. Ana endi sitruslar to'g'risida ham baribir o'sha davom ettirib qo'ying. Greypfrut bilan apelsin. Apelsin bilan greypfrut ham sitrus mevalar turkibiga kiradi. Ularning tarkibida askorbin kislotasi juda ko'p miqdorda bo'lib, apelsinga nisbatan lekin greypfrut umuman odamga ko'proq foydali hisoblanadi. Chunki greypfrut ham to'q tutadi, ozdirish xususiyatiga ega, yog'larni eritib beradi. Yog'larni eritadi, organizmdagi kerakmas bo'lgan chiqindilar deymiz, absorbent bo'lib ham xizmat qiladi, motorikani yaxshilab beradi. Umuman asab tizimiga ham juda yaxshi ta'sir qiladi greypfrut. O'sha ovqatlarni masalan yengilroq hazm bo'lishida o'sha fermentlarimizdan juda ko'p rollari bor. Ba'zi bir yoshimiz katta bo'lganda bizda o'sha fermentlar ishlab chiqarishi ancha kamayib qoladi. Masalan o'sha greypfrutni agar qabul qiladigan bo'lsangiz, sizda o'sha fermentlarni ishlab chiqarishini kamayganligini kompensirit qildirib beradi. Ovqatni tezroq hazm bo'lishiga va sizni uzoq payt to'q tutishiga va o'sha organizmda bo'lgan shlakli deb aytamiz, ya'ni zaharli birikmalarni olib chiqib ketishda juda ham katta yordam beradi. Mana bugün etmoqchi bo'lgan narsalarimiz ichida yana ikkita narsa qoldi. Bu o'zimizni yaxshi ko'rgan pomidorimiz ham bodringimiz. Xo'p, bularning nima xususiyati bor va qanday qilish kerak? Men birinchi bo'lib aytmoqchimanki, o'zi o'zbeklarda shunaqa salat bor, pomidor bilan bodringni birga qo'shib qilishadi. Masalan, tibbiy tomondan bu noto'g'ri hisoblanadi. Nimaga desa, agarda bodringni bizga bunu ishqoriy oziqqa kirdiradigan bo'lsak, pomidori bu kislotali o'sha oziqqa kiradi. Buni ikkalov qo'shgandan keyin o'rtasida ishqor bilan kislota reaksiyaga kirishib tuz hosil bo'ladi, ya'ni yeganingizda o'sha foydali tomonlari ko'rinmaydi. Shuning uchun o'zi alohida pomidorni shakarob deb aytamiz. Piyoz bilan birga qilish kerak. Bodringdan alohida o'zi masalan o'sha shilachnoy produktlar bilan birga, masalan, sabzi bilan juda ham yaxshi bo'ladi. Agar kim jig'ildoni qaynaydigan bo'lsa, boshqa qiladigan bo'lsa, men aytardimki, o'sha sabzi bilan birga bodringni kirib bering. Hindistonga borsam, kim balnitsalarda yotgan bo'lsa, boshqa qiladigan bo'lsa, agar ko'rsangiz, hech qachon pomidorni nima bilan birga bodring bilan sizga qo'shib bermaydi. Chunki daje so'rasangiz, agar birga ko'rsa, buni birga yemagin deydi. Orasida deydi, 4 soat, 5 soat vaqt o'tgan bo'lishi kerak deydi. Endi buni tarkibida nima bor? Nimalar bilan masalan, qaysi holatda to'g'ri qabul qilishni maslahat berasiz? Pomidor mahsulotining tarkibida minerallarga juda boy bo'lib,
suvdan iborat, mineraldan iborat va vitaminlardan iborat. Lekopen bor, eng bor. Lekopen bor da. I askorbin kislotasi bor. IPP vitaminiga boy bo'lgan mahsulot hisoblanadi pomidor. Dermatologlar aytib o'tganlardek, pomidor bilan bodringni birgalikda iste'mol qilishni tavsiya qilmasdim. Alohida iste'mol qilgan ma'qul hisoblanadi. Lekopenni endi ba'zi aytib o'tish kerak, u juda organizm uchun foydali o'sha mahsulot hisoblanadi. Boshqacha aytganda o'sha shamollashni oldini olishda, odamdagi abmen protsesslari deymizda, metabolizmni kuchaytirishda, immun sistemasini tiklashda lekopenni juda katta roli bor. Shuning uchun buni alohida o'sha piyoz bilan, ko'kla bilan, buni endi uy bekalari mana qilishayotganda, salatlar qilayotganda, boshqa qilayotganda bilishadi. Yong'oqlar qo'shib qilish mumkin boshqa, ya'ni fantaziya hozir etib foydali narsalarni etib o'tdik. Masalan, o'shalarni ozgina-ozgina qo'shib mumkin. Darsa mana salat ichiga qandom pishdan ozgina chaynab tashlab yuborishingiz mumkin. Yong'oqlarni tashlash mumkin. Uni yirik sifatda emas, masalan, agar xovoncha bo'ladigan bo'lsa, xovonchada qilib maydalab savorish mumkin bo'ladi. Fantaziyani ishlatish kerak. Shunda faqat o'sha Anvarbekning aytayotganlaridagi birinchi o'sha ishqoriy o'sha narsalarni ham kisli narsalarni, ya'ni kislotali o'sha oziqalarni birga ishlatmagan yaxshi bo'ladi. Bizada xalqimizda ko'klarni yaxshi ko'rishadi. Ya'ni ko'katlar to'g'risida ham ikki og'iz aytib o'tirsak, mana oldin ko'rsatuvda aytgan edik, mana salat baylari deb, salat baylari o'sha esida bo'ladigan bo'lsa, foliy kislotaga eng katta foyda deb aytilgan. Bu o'sha genetik odamdagi kasalliklarni oldini olishda, xomlarni tushib qolishida, boshqalarda salat listlarini maslahat qilganmiz. Masalan, pomidorimdan birla bemalol qabul qilish mumkin bo'ladi. Yoki mana ko'katlar to'g'risida, ko'katlar to'g'risida ham ikki og'iz aytvaring. Ko'katlar ham juda boy ko'katlar tarkibi umuman boy mikroelementlarga, vitaminlarga boy bo'lib, tarkibida pektin, B guruh vitaminlari, magniy, kaliy, kalsiy kabi vitaminlar bor va salatning listsiyan tarkibida boshqa ko'katlarga nisbatan sink ko'proq ekan. Yana mana ko'katlarni qabul qilayotganimizda ham xuddi shunaqa ularni ishqori yoki kisli deb bo'lib chiqamiz. Bilib qo'yingki, pachti hamma ko'katlarimiz ishqoriga kiradi. Bitta ko'katimiz bor, shevil deymiz, bu kislotali kiriladi. Masalan, podagra kasalligida biz hamma ko'katlarni ruxsat bersak ham, bitta o'sha shevilni masalan qabul qilishni maslahat bermaymiz, chunki u уже boshqa produktlar bilan birga qabul qilish to'g'ri noto'g'ri. Xuddi pomidor bilan bodringni yegandagi shevilni faqat shavil deymiz ham, shavilni faqat alohida qabul qilish kerak. Bu ko'katlarga ich ham aralashtirish kerak emas. Demak, salatlarning ichiga ham masalan agar sovutganda doim esida turish kerak, pomidor tushgan joyiga bodring tushish kerak emas. Agarda bodring tushgan joyiga pomidor tushish kerak emas. Yoki bo'lmasam hamma ko'katlar tushgan joyiga shavil solish kerak emas. Bular alohida pishirilishi kerak. Mana bugun ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvimizda payshanba oqshomida endi issiq ovqatlar, qanaqa issiq ovqatlar sizga lozim va shu payshanba oqshomiga qanaqa issiq ovqatlarni sizlarga maslahat beramiz, bu to'g'rida gaplashib o'tamiz. Ko'rishguncha xayr. Firzandor Bekimni tashrifingiz uchun katta rahmat. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.